Bizga quyidagicha misol berilgan y barobar 2 taqsim 5 qo'shilgan modulda kvadrat funksiya ayrilgan 2 va bizdan buning bu funksiyaning eng katta qiymati topish so'raldi. Xo'sh, qanday ishlaymiz? Buning eng katta qiymatini topib olishimiz uchun mana bu ifodaning eng katta qiymatini topishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu ifodaning, demak, hozir har bir ifodani belgilayman. Shu ifoda eng katta qiymatga erishsa, agar 2 dan 2 ni ayiradigan bo'lsak, bu oxirgi ifodaning ham qiymati eng katta bo'ladi. Demak, biz qanaqa ifodaning eng katta qiymatini topishimiz kerak? Demak, a taqsim b ko'rinishidagi ifodaning eng katta qiymatini topishimiz kerak. Bu eng katta bo'lish uchun nima bo'lishi kerak? B, demak, eng kichik bo'lishi kerak, eng kichik. A esa nima bo'lishi kerak? Eng katta bo'lishi kerak. Sababi bizga nima? A taqsim B ning o'zi ifodasi nima bo'lishi kerak? Eng katta bo'lishi kerak. Demak, eng katta bo'lishi uchun surat qancha katta bo'lsa, shuncha yaxshi. Maxraj qancha kichik bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Biz demak, maxraj suratni o'zgartira olmaymiz. Bizda o'zgarmas son 2 turibdi, a maxrajda qanaqa funksiya bo'libdi. Demak, biz maxrajning eng kichik ifodasini topishimiz kerak. Eng kichik qiymatini aniqlaymiz. Demak, maxrajimiz qanday ko'rinishda bo'lib turibdi? Maxraj, demak, xo'sh 5 qo'shilgan modulda 3x kvadrat qo'shilgan x minus 2 ko'rinishda bo'lib turibdi. Ya'ni nima bo'lishi kerak ekan? Maxrajimiz eng kichik bo'lishi kerak ekan. Demak, bu eng kichik bo'lishi kerak. Qaraymiz. Bu eng kichik bo'lishi uchun mana bu modullik ifodamiz x ga nima qo'yishimizdan qat'iy nazar baribir 0 dan katta yoki teng bo'lib ketaveradi. To'g'rimi? X ga nima qo'yadigan bo'lsak ham bu 0 dan katta bo'lib ketaveradi. Shu sababdan bu buning eng kichik qiymatini yoki bo'lmasa ifodaning umumiy qiymati nima bo'ladi? Har doim 5 dan katta yoki teng bo'ladi. Chunki mana bu yerda 5 ni qo'shib qo'yganmiz. Ana endi qaraymiz. Mana bu ifodaning eng kichik qiymatini qanday topamiz? Demak, mana bu ifoda eng kichik qiymat bo'lishi uchun moduldagi ifodamizning qiymati eng kichik bo'lishi kerak. Demak, bu modulni ichida yana ham soddalashtirib olishimiz mumkin. Demak, y barobar 3x kvadrat qo'shilgan x minus 2 funksiyaning qiymatlar sohasini topib olishimiz kerak. Bu funksiyaning grafigi orqa chizadigan bo'lsak, taxminiy grafigi, ya'ni a yuqoriga qaragan bo'ladi, musbat bo'lgani uchun. Demak, bu nima bo'ladi? Bu rostdan ham, demak, eng kichik qiymatga erishadi qayerdadir, ya'ni y0 bo'ladi mana shu nuqtamiz. y0. Demak, y0 ni topib olaylik, keling. Demak, x0 topamiz. Undan oldin x0imiz minus 1 taqsim 2 a, ya'ni minus 1 taqsim 6 bo'ladi. y0 ni topish uchun, demak, ana shu minus 1 taqsim 6 x'larni o'rniga qo'yib chiqishimiz kerak. 3 ko'paytirilgan 1 taqsim 6imizni kvadrat 1 taqsim 36 ayrilgan 1 taqsim 6 bo'ldi, ya'ni x ni o'rniga minus 1 taqsim 6 ni qo'yamiz, ayrilgan 2. Demak, buni qisqartirib yuboradigan bo'lsak 1 taqsim mana bu yerda 12 hosil bo'ladi. Keling, birdan 12 maxraj berib yuboradigan bo'lsak, bunga 2 dadan berdik minus 2, bunga minus 6 dadan berdik minus 12 bo'ldi. Hisoblaydigan bo'lsak minus 13 taqsim 12 bo'lar ekan. Minus 13 taqsim 12. Demak, mana bu funksiyaning, demak, mana shu yashil funksiyaning, yashil bilan chizgan funksiyaning qiymatlar sohasi nima bo'lar ekan? Minus 13 taqsim 12 dan cheksizlikkacha bo'lar ekan. Ya'ni uning eng kichik qiymati minus 13 taqsim 2 bo'ladi. Keling, shu eng kichik qiymatni mana bu yerga qo'yib yuboradigan bo'lsak nima bo'ladi? Moduldan chiqib ketib, bu plusdan 13 taqsim 12 bo'lib qoladi. Plus 13 taqsim 12. Demak, plus 13 taqsim 12 bo'ldi. 5 ga qo'shadigan bo'lsak nima bo'ladi? 5 qo'shilgan 13 taqsim 12 bo'ladi. Ana endi keling, mana shuni o'rniga minus 13 taqsim 12 bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni minus 13 taqsim 2, keyin minus 1, keyin 0, 1 va hokazo cheksizlikkacha ketadi buning qiymatlar sohasi. Demak, buning qiymatlar sohasida nima ham bor? Bu 0 ham bor. Keling, ana shu 0 ni qo'yib yuboradigan bo'lsak nima bo'ladi? 0 ni qo'yadigan bo'lsak 5 qo'shilgan 0 bo'ladi. Qaysi biri kichik bo'ldi? Demak, mana shu holat kichik bo'ldi, to'g'rimi? Demak, bu holatda bizga o'zi eng kichik qiymat kerak edi. Agarda y 0 ni qo'yib yuboradigan bo'lsak, bu katta bo'lib ketyapti. Agarda 0 ning qiymati 0 ni qo'yib yuboradigan bo'lsak, bu funksiyamiz eng kichik qiymatga erishyapti ekan. Demak, buning o'rniga 0 ni qo'yib yuborib hisoblashimiz kerak ekan va nihoyat. Ya'ni mana shu modullik ifodalarimizning qiymat o'rniga 0 ni qo'yib yuboramiz. Sababi, keling bir boshini ko'rib chiqaylik. Demak, mana shu ifodaning eng katta qiymatini topish so'ralgan. Buning eng katta qiymatini topish uchun mana bu ifodaning eng katta qiymatini topishimiz kerak. Buning eng katta qiymatini topishimiz uchun maxrajning eng kichik qiymatini topishimiz kerak. Maxrajning eng kichik qiymatini topishimiz uchun mana bu ifodaning eng kichik qiymatini topishimiz kerak va modulni belgi qo'yib modul bo'lganligi uchun buning y0 ni va 0 ni qo'yib tekshirib ko'rdik. y0 ni qo'yganimizda kattaroq son chiqdi, 0 ni qo'yganimizda kichikroq son chiqdi. Shu sababdan buning qiymatini o'rniga 0 ni qo'yib yuborib hisoblaymiz. Demak, 0 ni qo'yib yuborib hisoblaydigan bo'lsak 2 taqsim 5 ayrilgan 2 bo'lar ekan. Mana bu ifodaning o'rniga, demak, 0 qo'yib yubordik. Xo'sh, maxraj beradigan bo'lsak minus 10 ayiradigan bo'lsak minus 8 taqsim 5, ya'ni minus 1 butun 10 dan 6 degan javob bo'lishi kerak. Buning eng kichik qiymati minus 1 butun 10 dan 6 ga teng bo'ladi.